Cobalt mashinasi muborak bo'lsin, akajonim. Rahmat. Sherigim aytdi, shunday milliy shou o'yin bor ekan deb. Men birinchi marta pul tashlashim. Musofirda yurganda joni omon bo'lsin. Ilohim, siz ham sog' bo'ling, omon bo'ling. Salom, mani adım Og'abek. Yuriydilar ukalarim ko'chalarda mag'adin. Qiz mani ko'rmay turib yomonlaydi. Assalomu alaykum, Milliy shou obunachilar. Biz Xorazm viloyati Yangiariq tumanidan do'stim Baxtiyor Hasanov Moskvada turib, ishi Milliy shouda 27 turida bilet sotib oldi. Shu o'yinda yana Cobalt avtomobilini yutib oldik. Shu do'stim Moskvada turib, yana akasini nomini o'tirib подарка qildi. Izini davom etib, bundan ham kattalari nasib etsin. Hammani ishini baraversin. Milliy shou rost o'yin ekan. Milliy shou zo'r. Siz ham avtomobil yutib olishni xohlaysizmi? Unday bo'lsa, tez Telegram kanalimizga o'tib oling. Profil shapkasidagi ko'k ссылка orqali. Keyingi mashinalar sizga ham nasib qilsin.